Lekin o'sha kun to'g'ri ish bo'ldi-da. O'sha kun to'g'ri ish bo'ldi. Manga qaranglar. Qachongacha mana topgan pulimizga har kun pivo, har kun aroq ichib chakib yuramiz. Topishimiz tayini yo'q. Bir kun tashlash kerak bu narsani. Ha, to'g'ri aytyapti lekin. Rostdan ham har kuni ichkilik, qachon desa shu pivoxonaga, aroqxonaga o'tiramiz. Bugundan borku yaxshi bacha bo'lib, Xudo xohlasa o'zgaramiz bugundan. Tamom, kelishdik. Bugundan boshlab ichmaymiz. Tamom. Lekin borku ichmay yurgan payti ham bir olam boshqacha ko'rinadi. Sog'inaman, ber mehr, sevish gunoh bo'lsa kechir. Nahotki yo'llarimiz ayro, qilgan orzularimiz vayron. O'tinaman, qayt bir. Jo'rajon, qaytdik bu yo'ldan, qaytib ichmaymiz. Ketdik, jo'ra. Yaxshi qaytamiz deyapmiz-ku. Sog'inaman, ber mehr, sevish. Jo'ra, shu ishdan tashlaymiz dedik-ku. Bo'ldi, nima kerak yana senga? Jo'rajonim, sen mani tushungin. Bugun ichmasam bo'lmaydi. Ey, jo'ra, manga sen ham ketasanmi? Ha? Hay, borku. Biz qilmayman degandim, hay, shu oxirgi safarda. Boshqa qilmayman qaytib.